Assalamu alaykum hürmetli savoqdaşlar. Tayyiba darsxonamizga hoş geldinglar. Biz hozir arab tili tercüme darsligimizni boshlaymiz. Bu darsimizda biz asos qilib o'qimoqchi bo'lgan kitob arab tili tercüme qo'llanmasi. Endi bu kitob haqida tafsiliy tushunchaga ega bo'lmoqchi bo'lsanglar, bu kitobningki muqaddimasini ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Endi bu kitobni mundaq 3 cho'ng bobga ayirib tuzdik. Buning birinchi bob harflar va uning ma'nilari. Arab tilidagi harflarningki bir qancha xil ma'nisi uningga misol keltirilib tunishtirildi. Ikkinchi bob tarjima prinsiplari qisqacha so'zlanib o'tildi. Uningdan keyin tarjima o'rnaklari berildi. Amaliy tarjima o'rnaklari berildi. Endi bu tarjima o'rnaklarida darslarda qisqa jumla bilan boshladik. Uningdan keyin hikmatli so'zlarningki tarjimasi berildi. Uningdan keyin maqol tamsil tarjima o'rnaklari berildi. Uningdan keyin xabar tarjima o'rnaklari berildi. Uningdan keyin she'r tarjima o'rnaklari berildi. Uningdan keyin hadis tarjima o'rnaklari berildi. 3-bobda Uyg'ur tilimizdagi tinish belgilari qoidasi so'zlandi. Endi 1-bobda harflar va uning ma'nilari haqida to'xtaldik. Biz bugun 1-bobni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Endi 1-bob harflar va uning ma'nilari. Nima uchun biz bu tarjima darsligimizda harflar bilan boshladik? Tarjima darsligimizda nima uchun harflar bilan boshladik deganda, o'quvchilarning ichida mundaq bir masala bor ekan. Ya'ni bir jumlani yoki bir abzasini tarjima qilmoqchi bo'lsa, abzasdagi va jumladagi so'zlarning hammasining ma'nosini biladigan, lekin bog'lashtirib tarjima qila olmaydigan ahvol bor ekan. Buning sababi nima deganda, buning sababi jumladagi so'zni bir-biriga bog'laydigan harfningki asosiy ma'nosini bilib, uning qo'shimcha ma'nolarini bilmasligi. Mana bu o'quvchilarningki jumlani bir-biriga bog'lashtirib tarjima qilmasligining sababi. Chunki arab tilidagi harflar so'zni so'zga bog'laydi, jumlani jumlaga bog'laydi. Ammo bu harfningki bir dona asosiy ma'nosi bor va bir qancha qo'shimcha ma'nosi bor. Biz harflarningki asosiy ma'nosini o'rganib, uning qo'shimcha ma'nolarini tafsili bilmaganda bizning jumlamiz bog'lashmaydi. Nima deganda, ko'p o'rinlarda harflarningki asosiy ma'nosini bilsak, jumlaning tarjimasi bog'lashsimi, ammo ba'zi o'rinlarda harflarningki qo'shimcha ma'nosini bilmasak, uning haqiqiy ma'nosi ifodalanmaydi. Shuning uchun jumla bir-biriga bog'lashmaydi. Shuning uchun biz kitobimizningki 1-bobini old bilan arab tilidagi ko'p sondagi harflarningki ma'nosi bilan tunishib chiqishdan boshladik. Endi biz old bilan arab tilida eng ko'p qo'llanadigan harfdan boshladik. Birinchi darsimizni. U qaysi deganda ba harfi. Arab tilida eng ko'p qo'llanadigan harfning birisi. Endi men bayatni deb o'tgandek, har qanday harfningki bir dona asosiy ma'nosi bor, ya'ni ana ma'nosi bor. Undan bir qancha dona qo'shimcha ma'nosi bor. Endi biz bu darsimizda asosiy ma'nosini birinchi qilib so'zlaymiz, qolgan qo'shimcha ma'nosini shunga ergashtirib so'zlaymiz. Harfning har bir ma'nosini o'z o'rnida bergan vaqtimizda nihoyat bog'lanishchan, go'zal, fasohatli tarjima chiqadi. Endi bizning hozir o'qimoqchi bo'lgan ba harfi bo'lsa, buningki 13 xil ma'nosi bor. 13 xil ma'nosi bor. Biz buning hozir qadar balkim 1 yoki 2 xil ma'nosini bilishimiz mumkin. Biz shu bilgan 1 xil ma'nomizni har yerda uchursa bergandekin, shu ba'zi yerda jumlamizdan keyin bog'lashmagandek, qurushmagandek ahvollar yuz beradi. Amaliyotda baninki 13 xil ma'nosi bor. Biz buni tuvanda bir-birlab so'zlaymiz. Endi baninki birinchi, ya'ni asosiy ana ma'nosi bo'lsa, ilsoq ma'nosi bor. Bu ilsoq degan nima degan gap deganda, ilsoq deganning tarjimasi yepishish, choplashish degan ma'noda. Ya'ni baninki yepishni, choplashni ifodalaydigan ma'nosi bor. Bu qanday gap desa, masalan, qo'lingni tutdim, beshingni tutdim degan vaqtda bu qo'l uning beshiga tegadi. Qo'lingni tutdim degan vaqtda qo'l uning qo'liga narsaga tegadi. Demak, bu shunday bir choplashish ma'nosini ifodalaydi. Bu eng ko'p ma'nosi. Masalan, buning misollarini ko'rsak, amsaktu biyadik. Qo'lingizni tutdim. Bu yerdagi baning kirishlan zira qo'lda harfi jar bu. Biyadika. Endi bu yerdagi baning nima harfi bor? Choplashish ma'nosi. Buningga ko'p hollarda biz bu ilsoqqa ni degan tarjimasini birimiz. Masalan, amsaktu dedi qo'lingizni tutdim deganga o'xshagan. Amsaktu bi qamisik.
ko'nglingizni tutdim deganga o'xshagan. Endi bu chaplashish, bu tutishish, yepishish ba'zida mana shunga o'xshagan haqiqiy shakldagi yepishish bo'lsa, qo'lning qo'lga chaplashishi, ko'ngilga chaplashish, haqiqiy chaplashish bo'lsa, ba'zida majoziy, ya'ni ko'chma shakldagi chaplashishni ko'rsatadi. Bu qanday gap deganda, masalan, marartu bik yoki marartu bizaydin. Zetning qishni qanday qildim? O'tdim. Bu yerda zetning qishni o'tdim. Bu yerdagi baninki ilsaq ma'nosi, ya'ni qishqa bir chaplashgan ma'nosi. Ammo qishni o'tgan vaqtda chaplashib o'tamdi? Yo'q. Ya'ni zetga yaqin yerdan o'tadi. Zetga yaqin yerdan. Bu mu chaplash deb ma'no beramiz. Bu yerda chaplashish ma'nosi bor. Ammo bu chaplashish majoziy shaklda, haqiqiy shakldagi chaplashish emas, ko'chma ma'nodagi chaplashishni ifodalaydi. Shunga marartu bik yoki marartu bizaydin zetning qishidan o'tdim degandagi ba'mo ilsaq ma'nosi bor. Bunga yenidan qishidan degan tarjimani beramiz. Haqiqiy vaqtda ne deganni-chu beramiz. Masalan, amsaktu bi kitobingizni tutdim deganga o'xshagan. Mana bu ba'ning birinchi ma'nosi, ya'ni ilsaq ma'nosi. Endi ba'ning ikkinchi ma'nosi ista'ana ma'nosi bor. Bu mu ilsaqdan keyin qasilam ko'p qo'llanadigan ma'noning birisi. Ya'ni yordam talab qilish ma'nosi bor. Yordam talab qilish. Masalan, Bismillahirrahmanirrahimdagi ba'mu ista'ana ma'nosi. Allohning ismi bilan degani Allohning ismining yordami bilan, ya'ni Allohning yordami bilan demakchi. Demak, ashmu yordam talab qilish ma'nosi bor. Buningga, ya'ni ista'ana ma'nosiga jumladagi vaqtda orqaliq degan ma'nosi uchun ko'p beriladi. Masalan, katabtu bil qalam, qalam orqaliq yozdim. Nim bilan yozdingiz desa, katabta bimada desa, nim bilan yozdingiz desa, katabtu bil qalam desa, bu yerga qalam orqaliq yozdim. Baraytul qalama bisikkin desam, masalan, qalamni pichoq bilan, ya'ni pichoq orqaliq qanday qildim? Ushladim deganga o'xshagan. Demak, ista'ana ma'nosi mu nəhayət ko'p uchraydi. Buningga orqaliq bir xil yordami ma'nosi chiqadi. Masalan, katabtu bil qalam. Biz xatni nimaning yordami bilan yozdik? Nima orqaliq yozdik? Qalam orqaliq yozdik. Yani katabtu bil qalamni qalam orqaliq yozdim deb tarjima qilamiz. Buningga ista'ana ma'nosini bilamiz. Endi ba'ninki üçüncü ma'nosi sababiyya ma'nosi bor. Ya'ni sabab illatni bildiradigan ma'nosi bor. Buningga tufayli üçün degan ma'nolarni beramiz. Masalan, mata bil ju'. Mata bil ju'. O'lim bilan ochliq bilan o'ldi demdik, mayada bilan ma'nosini yoki ochliq orqali o'ldi degan ista'ana ma'nosini yoki ochliqning yordami bilan ochliq bilan o'ldi deb ilsaq ma'nosini berib baqili yoki ista'ana ma'nosini berib baqili hech qaysi qamlashmaydi. Buning qaysi ma'noni beramiz? Sababiyat ma'nosini. Nim deb mata bil ju'. Ochliq tufayli o'ldi. Ochliq tufayli qanday qildi? O'ldi. Qarab baqadigan bo'lsak, amsaktu biyadikdiki ba'mu ba, katabtu bil qalamdiki mu ba, mata bil ju'diki ba. Ammo uchalasining ma'nosi bir-biriga qanday qilmaydi? O'xshamaydi. Bu yerdagi sabab ma'nosi bor. Shuning uchun biz mata bil ju' desa, ochliq tufayli qanday qildi? O'ldi deymiz. Bunu nəhayət ko'p uchraydi. Dördüncüsü taaddiya ma'nosi bor. Biz buni grammatikani so'zlagan vaqtimizda so'zlagan, ya'ni o'timlik qiladi, bir lozim, o'timsiz fe'lni o'timlik qiladi. Masalan, zahaba desak, o'timsiz lozim fe'l, ketdi. Endi zahabadan keyin ba kelsa, keyingi ismga ba olishib kelsa, bu o'timlik ketkizyapti deganni ifodalaydi. Masalan, zahaba zaydun bo'lsa, zayd ketdi bo'lsa, zahaba bi zaydin bo'lsa, zetni ketkizyapti degan bo'ladi. Nazala tushdi bo'ldi. Nazala ba harfi bilan kelsa, tushirdi degan bo'ladi. Demak, o'timsiz fe'lni nima o'zgartirdi? O'timlik o'zgartirdi. Masalan, buning misoli zahaballohu bi nurihim. Allah ularning nurini ketkizyapti. Ya'ni Allah ularning o'tini qanday qildi? O'chirdi degan gap, degan oyat zahaballohu bi nurihim. Allah ularning nurini qanday qildi? Ketkizyapti. Asli zahaba ketdi-ku. Binurihimdeki ba'ning kelishi bilan birga bu o'timlik o'zgarib ketdi. Demak, buning o'timlik qiladigan xususiyati mu bor. Undan keyin qasam ma'nosi bor. Qasamni ifodalaydi. Masalan, biz qasamni sakkinda bilishimiz arabcha vallahi, tallahi, endi billahi deb bilsakmichu bo'ladi. Billahi. Billahi degan Alloh bilan qasam degan gap. Billahil azim desak.
Onundan keyin muqobala ma'nosi bor. Muqobala, ya'ni baraveri. Bunun misollari mana aytib ko'p. Masalan, bi'tul bayta bis-sayyara. Uyni mashinaning baraveriga sotdim. Ya'ni uyni mashinaga tegishgan bo'lsam, bi'tul bayta bis-sayyara. Uyni mashinaning baraveriga qanday qildim? Sotdim. Bu ko'p hollarda pul birligiga, so'z-sotiq pul birligiga, masalan, ishtaraytuhu bimi'a desam, uni 100 realga sotib oldim desam, 1000 riyal desam, bu yerdagi ya'ni 100 riyalning baraveriga degan muqobala ma'nosi bor. Bu yerdagi shu. Bi'atul bayta bis-sayyara. Uyni mashinaning baraveriga sotdim. Ya'ni uyni mashinaga qanday qildim? Tegishdim. Baraver muqobala ma'nosi bor. Onundan keyin badal ma'nosi bor. Ya'ni o'rni deganga o'xshash bir ma'nosi bor. Buning tarjimasini misolni ko'rsakda ham tushunamiz. Masalan, bu yerdagi badal biz grammatikada tushungan badal emas, ha? Bedeli, Uyg'ur tilimizga bedeli. Shu badalni ko'rsatadi. Masalan, khuzid dara bil fars. Khuzid dara bil faras. Mao hoylini, ya'ni uy demakchi, dar degani burunqi klassik arab tilida uy deb ishlatiladi. Uyni otninki o'rniga ol, ya'ni badaliga o'rniga qanday qil? Ol. Khuzid dara bil faras. Otni, ya hoylini otning baraveriga qanday qil? Ol. Buningda ba'zan grammatikchilar bu misolni muqobilaga keltirilib, ba'zanlar badal keltiradi. Badalning yana bir texmi ro'shan misoli, buni men mashq deb aytadim, ha. Masalan, men u ishni qilganning o'rniga hech qanday bir ishni xo'sh olmayman degandek o'rni badali ma'nosi bor. Masalan, khuzid dara bil faras desakmi, otning o'rniga ho'ylini qanday qil? Uyni ol. Khuzid dara bil faras. Ho'ylini uyni ol bil faras. Nimaning baraveriga, nimaning badaliga? Otninki baraveriga, ya'ni badaliga, o'rniga degan gap. Bu yerda badal ma'nosi bor. Buni diqqat qilmasanglar muqobil bilan ilishtirib qo'ysizlar. Buni mashqda texnik tushunishlik misolini berdim. Undan keyin zarfiyya ravish ma'nosi bor. Endi ravish degan ikki xil bo'ladi. Ya makan ravishi yoki o'rin ravishi. Endi qaysi xil ravish desa ikkili xil. Ham o'rin ravishi deb keladi bu ba, ya'ni data deb, yoki vaqt ravishi deb keladi. Masalan, laqad nasarakumullohu bi badr. Alloh sizlarga Badr urushida nusrat ato qildi. Bu yerdagi Badr degan ulashgan baninki urun ravish ma'nosi. Shunga Badrda, ya'ni Badrda Alloh sizlarga qanday qildi? Nusrat ato qildi. Najjaynahum bi sahar. Ularni biz bi sahar et deganda qutuldirdik. Bu oyat karimada sahar degan et deganda degan bu vaqt ravishiga ba ulashib keldi. Demak, bu data degan vaqt yoki urun ravish bo'lib kelalaydi. Ba zarf, ya'ni zarfiyya, vaqt va yoki urun ravishi bo'lib kelalaydi. Undan keyin musahaba ma'nosi bor. Musahaba ma'nosi degan nima deganda? Billilik ma'nosi bor. Ya'ni ma'ga qanday ma'no aytsak, musahaba o'g'a vaqtida shunda ma'ni beramiz. Ma'ga aytgan ma'nini baga beramiz. Masalan, bi'tukal farasa bisarji. Otni uninki egalari bilan birga qanday qildi? Sotdim. Sizga otni bisarji, uninki egalari bilan. Meni degan egalari bilan qanday qildim? Sotdim. Ya da egalari bilan birga deymiz. Egalari bilan birga qanday qildim? Sotdim. Bunun misolini aytib ko'p Qur'on Karimda ihbitu bisalam. Xotirjamlik bilan birga qanday qilinglar? Tushinglar. Ihbit bisalam. Ihbit bisalam shunday-ku. Tinchlik bilan qanday qilinglar? Tushinglar. Ikki xil oyatda birisi ihbit, yana birisi ihbitu. Ikkilisida bisalam. Tinchlik bilan, ya'ni bilan degan ma'nosini bilamiz. Undan keyin tabaiz ma'nosi bor. Ba'zi bir qism degan ma'noni bilamiz baga. Masalan, wamsahu bi ru'usikum. Qur'on Karimda tahoratning holati bayon qilingan oyatda beshinglarga qanday qilinglar?
masih qilinglar. Endi vamsahu ru'usakum emas, ru'usdan boshqa ba olishib keldi. Vamsahu bi ru'usikum. Endi bu yerdagi ba'ning nima ma'nosi bor deganda, buningda fiqhiy shunoslar o'rtasida ixtilof bor. İmam Şafii bunundaki ba'ni tabiiz ma'nosi deb oladi. Ama İmam Ahmad, İmam Maliklar buni ilsaq ma'nosi. Beshinglarga masih qilinglar. Qo'l boshqa qanday qildi? Choplashidi. Ilsaq ma'nosi deydi. Bu yerda beshinglarga masih qilinglar degan bo'ldi agar ilsaq ma'nosini aytsak. Ammo İmam Şafiining ko'z qarashi bo'yicha tabiiz ma'nosini olsak, beshinglarning bir qismiga masih qilinglar degan bo'ldi. Shunga Şafii mazhabda va Hanifi mazhabda boshning hammasiga masih qilish farz emas. Nega bir qismiga masih qilsak bo'ldi? Ba'ning ma'nosi tufayli. Harflarning ma'nosining shundoq roli fiqhiygacha, ahkomligicha ta'sir ko'rsatadi. Undan keyin ba'ning qanday ma'nosi bor deganda, an ma'nosi bor. Anning qanday ma'nosi bor? Mujavaza. Ya'ni anning ma'nosi biz keyin so'zlaymiz, hamda hozir bu yerdagi ba'ning an ma'nosi bor deganimiz, anningki to'g'risida degan ma'nosi bor-ku, amma tasalun, nima to'g'risida surishayotdi deganga o'xshagan, bu yerdagi to'g'risida degan ma'nosi bor. Ba'ningki, ya'ni an ma'nosi bor degani to'g'risida degan ma'nosi bor. Masalan, fas'al bihi khabira. Bu oyatda so'g'in bihi, endi an ma'nosi so'g'in bo'lgandan keyin xuddi anhu deb tarjima qilsak bo'ladi. U to'g'risida khabira, bilimlik ma'lumot va kishidan qanday qilgan so'g'in. Xabir degan alim, ya'ni biladigan kishidan qanday qil so'g'in degan gap. Bihi u to'g'risida, anhu deganga o'xshagan to'g'risida deb tarjima qilamiz. Chunki bu yerda an ma'nosi bor. Undan keyin isti'la ma'nosi bor, ya'ni ala ma'nosi bor. Ala ma'nosi bor ba'ninki. Masalan, va iza marru bihim yataghamazun. Ular, ya'ni kafirlarning sifatini bayon qilib, va iza marru ular bihim, amdalik ba'ning isti'la ma'nosi bor. Isti'la degan qaysi? Ala ma'nosi bor. Va iza marru alayhim, ya'ni ularning qashidan qanday qilsa, ular alayhim, ularning oldidan, ala, ularning oldidan qanday qilsa, o'ssa yataghamazun, ular qanday qiladi? Ko'z qisishadi. Kafirlarning sifatini bayon qilib shunday deydi Alloh taolo. Demak bu yerdagi bihimning ma'nosi ilsaqma emas, ala ma'nosi bor. Ala ma'nosi bor. Shunga bunda yo'lchiqonimni tarjima qilingan ularning oldidan o'ssa deb tarjima qilingan. Ularning qishidan emas, oldidan. Agar qishidan bo'lgan bo'lsa, ilsaq qapiratdik buni. Demak bu yerdagi ba'ning ma'nosi bor, ala ma'nosi bor. Isti'la ma'nosi bor. Bundan boshqa misollarni Qur'oni Karimda bor, men buni mashq qilib berdim. Undan keyin eng oxirgi ma'nosi jumlaning mazmunini kuchaytiradi, u vaqtda hech qanday ma'ni bermaymiz. Buni grammatik shunoslar deydi, ziyoda ortiq. Ortiq deydi, ortiq gap yo'q Qur'oni Karimda. Jumlaning grammatikalik jihatda uning ayrim bir i'robi bo'lmag'ach ortiq deydi, lekin ma'no jihatdan nima ma'nosi bor? Ta'kid, kuchlantirish ma'nosi bor. Masalan, va kafa billahi shahida, va kafa billahi hasiba. Alloh taolo guvohchilik yetarlikdir. Alloh taolo hisob olish yetarlikdir. Balki mushu oyatning mazmunini qanday qiladi? Kuchaytiradi. Demak, mana biz o'qigan ba'ninki 13 xil ma'nosi bor. Biz harflarning mushu asosiy ma'nosi, ya'ni ana ma'nosi va qo'shimcha ma'nolarini bilgan vaqtimizda jumlaning tarjimasi o'lchamlik va bog'lanishdan chiqadi. Masalan, qarab boqadigan bo'lsak, yuqoriqi 13 xil ma'noning ma'nosini birini-birini almashtirsak, jumlamiz qurushmaydi, moslashmaydi. Masalan, qarab boqsak, amsaktu biyadik, qo'lingizni tutdim deganda biz ilsaq ma'nosi, ista'ana ma'nosi olsak yoki sababiyat ma'nosi olsak, qo'lingiz orqali tutdim yoki qo'lingiz tufayli tutdim, hech qas qamlashmaydi. Masalan, mata bil ju' yoki katabtu bil qalam, buningga boshqasining ma'nosi bilsak-chi, qamlashmaydi. Demak, bu tarjimadagi muhim bir omil harflarning asosiy ma'nosini bilish bilan birga uning qo'shimcha ma'nosini bilish. Shunga biz bu tarjima kitobimizning 5iga mushu mazmunni qisdidik va mushu mazmundan boshladik. Endi sizlarningki mushu mazmunni kallanglarga singdirib bo'lgandan keyin mashqlantirish uchun mashq ko'nikma berildi. Ko'nikmaning talabi munosib ma'nolarni tutashtirishlar jumlaga. Yuqorida jumla berildi. Shu jumlada ba'zilarda oyat berildi, ba'zilarda hadis berildi. Shu oyat yoki hadis yoki jumladagi kelgan ba'ninki qanday ma'nosi bo'lsa, shuni tutashtirasizlar. Masalan, bir o'rnak qilib berdim.
فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ. Ularning hammasini gunohi sababli qana qildik, tutdik degan bu oyat karimedagi bizanbi uning gunohi, uning gunohi sabablik. Nimashqa tutdi? Ularning gunohi sabablik. Nima ma'nosi olganda bo'lsa, sababiyat ma'nosi bor. Demak, tuvandagi jumlaning hammasida o'xshamagan, o'xshashdimi birisi yo'q. Hammasi birisi o'xshamaydi. 13 xil jumla, 13 xil ma'nolarda kelgan. Bani o'z ichiga olgan, sizlar shuni tepib tutashtirasizlar. Oyat karimini tepish uchun Qur'onni qaraysizlar, o'zingizlar tarjima qilib biqib, buni his qila olasizlar. Qolgan narsalarga topshiriq qilib qoldi. Unda bo'lsa vaqtdoshlar, bugungi birinchi darsimiz mushu yerda oxirlashdi. Kelarki soatlik darsimizni ko'rishaylik. Assalomu alaykum. لو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت